Buhalterin asosiy vazifalari buhalter hisobi to'g'risidagi O'zbekiston Respublikasi qonunida ko'rsatilgan buhalterning alohida vazifalari, majburiyatlari va huquqlari alohida belgilangan. Bundan tashqari rahbarning buhalter hisob islohotlari jarayonidagi huquqlari, majburiyatlari va vazifalari alohida belgilangan. Ba'zi bir joylarda rahbar o'zi bevosita javobgar hisoblanadigan xususiyatlari bo'ladigan bo'lsa, ba'zi bir holatlarda buxgalter o'zi bevosita shaxsan javobgar bo'ladigan holatlar ham seziladi. Va buxgalter rahbar bilan birgalikda javobgar bo'ladigan holatlar ham bundan mustasno emas. Endi aynan buxgalterning vazifalariga keladigan bo'lsak, buxgalterning vazifalari bu hisobni yuritish, hisob tamoyillaridan, yangi me'yoriy hujjatlardan, qonunlardan xabardor bo'lib turish, ularni har doim izlab, o'rganib, o'qib buxgalter hisobida korxona xo'jalik faoliyatidagi mablag'lar va manbalar harakatini to'g'ri rasmiylashtirib, o'z vaqtida rasmiylashtirib, to'liq rasmiylashtirib, to'liq, xolis va xatosiz degan prinsiplarga rioya qilgan holatda o'z vaqtida hisobotlarni tayyorlash va taqdim qilish buxgalterning asosiy vazifalariga kiradi.